buxorolik yigit haqida qiz. Buxorolik yigit haqida qissa. Sodiq, olib ketib kesib tashlaymiz. Buxorolik yigit haqida qissa. Rivoyat qilishlaricha, qadim zamonlarda ilmga chanqoq bir yigit bo'lgan ekan. Buxorolik yigit haqida qissa. Rivoyat qilishlaricha, qadimda Buxorolik yigit haqida qissa. Rivoyat qilishlaricha, qadim zamonlarda bir ilmga chanqoq yigit bo'lgan ekan. U qari onasi bilan yashar ekan. Har xil joylardan kitob qidirib yurar ekan. Va nihoyat u ahd qildi, uzoq yurtlarga borib, kitob yig'ishga. Va shunda onasi bilan maslahatlashibdi. Onajon, men ilm izlab sayohatga chiqyapman. Shuning uchun o'zingiz yashab turing.